Nima? Shu yoshimda sovchilar? Odina, mehmonlarga choy olib kel. Xo'p. Assalomu. Demak, bu imkoniyatni qo'ldan boy berishim kerak emas. Mayli, biz turib qolaylik, mayli. Javob qolay. Voy, o'tirsanglar bo'lardi. Xush kelibsizlar. Mayli, yaxshi yetib olinglar. Agar bo'shagan Coca-Cola shisha butilkalarini topshirsangiz, do'kon pulning bir qismini qaytaradi. Zo'ra, juda oson va qulay. San bu qiliqlaring bilan hech qachon erga tegolmaysan. Voy oyi, qarang, Coca-Cola butilkasini olib borib, pulimni bir qismini qaytarib oldim. Yana yaxshi ko'rgan pirojkamni ham oldim. Man san qizni dabdalang chiqaraman hozir.